kichkina sementachalar so'rayotganlar, qani sizlar uchun mana buqachasidan sementali buqacha. Alloh baraka bergani mana shu bo'lsa kerak do'stlar. Sigirimiz ikkita tug'ibdi, bir-biridan chiroyli mana. Aka biri buqacha, biri qo'nadinchami? Ikkalasi yana ovozcha. Ana bo'lmasa ikkalasi yana ovozcha buni. Go'zalidan chiroyli bolalar bergan va sigirimiz ham o'zi e'tiborchi joyda, sifati zo'ridan yana bolalar. O'zim mol qilib tarbiyalab katta qilaman deganga birinchisiga bu ovoz. Avlikul buqalar ishqi bo'lsa, avlikullarni ko'rsataylik. Qolar. Avzi. Mental buqachalar. Masa sutdan to'ygan ekan, jonivor bo'lmalaringlarda. Assalomu alaykum, hurmatli Jasur kanalining obunachilari, qadr baland qadrdonlarim. Bugun sizlar uchun Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Oltiariq chora bozor narxini ko'rsatamiz. Hafta kuniga juma, Saydul ayyom barchamizga muborak bo'lsin do'stlar. 26-iyul 2024-yil. Bugun bozor narxlarini bir qator tanishishimiz mumkin. Imkon qadar bor holicha telefon nomerlari bilan hammasi bilan qoldirishga harakat qilamiz. Gaplarimdan, so'zlarimdan xato kamchilik bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Yo'q, sabrdan shunaqa layklar bosib qo'ying. Do'stlaringizga ham ulashishni unutmanglar. Layk bosish tekin, bepul. Shunchaki bizga kamtaron ham mehnatimizni qo'llab-quvvatlash va boshqalarga tarqatish xolos. Do'stlar, kanalda yangilash va pastda podpisasi yozuv turadi yoki o'zbekchasiga obuna degan yozuv chiqadi, o'shani bosib qo'ysangiz, biz kirgizib bor kim bo'ladi. Birinchilardan bo'lib ko'rib olsa. Aka, necha pul bo'ldi? 15 million jupiga mana qo'nadilar. Bozor boshlandi. Aka, necha pul bo'ldi? 10 million so'm mana. 10 million so'm bo'libdi mana shu narxlar. Haqiqiy olingan narxlar. Do'stlar, videolarimizni boshladik. Alloh baraka bergani mana shu bo'lsa kerak do'stlar. Sigirimiz ikkita tug'ibdi, bir-biridan chiroyli mana. Aka, biri buqacha, biri qo'nadinchami? Ikkalasi yana ovozcha. Ana bo'lmasa ikkalasi yana ovozcha buni. Go'zalidan chiroyli bolalar bergan va sigirimiz ham o'zi e'tiborchi joyda, sifati zo'ridan yana bolalardan videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi videorolikimiz boshlab oldik. Yana bola so'raganlarga, yana bolalardan aytishlari yaxshi, turli tarafga ketgan. Rossiyski, o'zimizning joydan rossiyski gibrid bo'lganlaridan shoxlari, kallalari chiroyli zam dehqondan ko'rsatyapmiz do'stlar. Ikkita bolasini ushab qolib, endirmasdan sog'siz 15 ta sog'asi deyishyapti, lekin o'zlari uncha sog'ishgani yo'q ekan. 3-to'rtga kuraklari 8 ta. Sigir holatlari yaxshi. Yelkalari bilan ko'rsatyapti, shu. Bo'ylari shu holatda, obunachilar, bir ruh 45 dan baland, bir ruh 45 dan baland, lekin sifatga ham aloq ekan sigir, haqiqatdan. 21,5 million so'm savdo qilishyapti egalari. Bozorda boshida ertalabda eshikdan kiraverishda 25 millionga bermagan deb deyshapti, bozorda kirgandan keyin 21,5 million so'm savdo bo'lyapti. Aka, qo'zi qo'yib yuborsa yemoradi tagida. Chiroyli chiroyliligi. Aka, telefon nomer qoldiramizmi? Nomer qoldiramizmi? Qiziqadiganlarga. 91lik 676 3355. Qiziqadiganlar bo'lsa, bu baraka bergan juda ikkita navbosha do'stlar, shu sutini 2 litr 3 litr bo'ldi. 2 litr 3 litr suv olib olinglar, shu tagiga bolasiga 6 emdiringlar do'stlar. Onasi bepulga qolib turib, yana foyda ham kirib yuboradi shu holatda. Yegani ichayani oqlab yuboradi, buni qaranglar. Bolachalari zo'rdan zo'r bergan, pachaq bas. Mana. Nomer qoldirdim, telefon qilib yuborasizlar. Pul yengi ro'zg'orlardan ko'rsating, jasur bek deganlar. Ko'p edi sizlar uchun yana pul yengilardan ko'rsataman. O'zimiz jaydari qora sigirlardan, bolasi o'ziga o'xshagan qora bergan. 10-chi tishi kurak birinchi tug'ilishiga do'stlar. Sigirimiz yaxshi holatda, shu holatda. Sinlangan yo'q aka, bo'ldi. Bolasi o'xshayapti. Aka, necha sutga beramiz yengil? 6 litr yengil. Bo'ylari bir 25 dan balan, bir 30 atrofida. Aka, necha pul aytyapsiz? 15 million kami bor. 15 million kami bor. Savdosi qancha bo'ldi? 13 million qildi. 13 millionga beramiz. Ustiga chipcha yursa sotiladimi aka? Yaxshi. Kuraklari yaxshi ekan, birinchi tug'ishga yaxshi sigir. E'tiborlari joyida. Tishi ham ikkita. Aka, nomer aytamizmi? 99lik 438 79 16 do'stlar. Ma'qul deb qolsa telefon qilib olaveradi. Mana.
Soqlari, kallalari ham bor. Ko'rsatamiz. Bu 5-6 litr suvor variantida. Bolasi kattaroqidan so'raganlar uchun do'stlar, mana ona juda 7-8 oylik bo'lib qoldi bolasi ham. Onasiga o'xshagan bir xil ola bergan. Bolasini bo'yi ham 1 metrdan baland. Sigirni yaxshi holatda. Yana bola so'raganlar uchun yana bola. Yana gumoni bor ekan shoxlari bilan. Aka, nechta tuqqan? Yo'q, nechta tuqqan bolasi nechinchisi? 3-chi bolasi, ha? Ha, necha oylik gumoni bor? Necha oylik gumoni bor? 5 oylik qo'yilganmi? Jasurush. 5 oylik qo'yilgan bo'lsa, yaxshi, 7-8 oylik, 5 oylik. 3 boshli ekanda. 13 litr suv bor ekan, mana. 13 litr suvga. Bolalar yaxshi. Kallalar shoxlari chiroyli sizdan. Ajoyib edan. Mana bolasi ham yaxshi. Aka nechi pul deyapsiz? 24 kam bor. Savdosi qancha bo'ldi? Masalan, salpa so'ravan ko'rishimi qilib. Biri so'ralgani yo'qmi? 24 million kam bor. Savdo qilingani yo'q ekan. Aka telefon nomer qoldiramizmi? Telefon nomer qoldirsangiz ekan. Yana yana bo'ladi. Bolasi bu qancha? Uzun chob yo'q bo'ladi. Zo'r. Kallalar yaxshi. Savdosi bo'lyapti. Qancha suti bor? 10 dona oshib. Suti bor. 10 taga beriladi, 10 dona suti bor ekan. Birinchi tug'ishga. Birinchi tug'ishga. Ha, bo'ylar shu holatda 35 dan balandroq. Sizga savdo bo'lyapti. Yaxshi zo'rasi kerak. Hoja aka nech pulga kirdi? Hoja aka nech pul berishdi? 16.5 16 million 400 so'm savdo bo'lyapti ekan. Haqiqiy bo'layotgan narsa bo'lsa, birinchi tug'ishga, 10 taga sutga, bolasi buqasiga. Yana bolalardan. Bolasi qo'nadimchi, qorolalar. Shoxlari, kallalari ko'rsatam, o'zimiz jadarasigilar. Aka nech kunlik bo'lib bolasi? Bolasi 3 kunlik. 3 kunlik bolasi. Necha tug'ishiga? 3-chi tug'ishiga, mana bolasi 3 kunlik bo'lib qoldi. Hali o'g'izida ekan ustalar. Aka qancha sutga beryapsiz? 15 litrga. 15 litrga. Uyaltirib qo'ymaydimi 15 litrga? 15 litrga 3-chi bolasiga. Bola qo'nadicha. Necha pul deyapsiz? 20 baho aytilyapti. Savdosi qancha bo'ldi? 17 million so'mgacha so'raldi. Yaxshi. 17 million so'mgacha so'ralibdi. Jasurus. Aka nomer qoldiramizmi? Ha, nomer 91. 91lik. 115. 115. 7811 do'stlar. Telefon qilaverasizlar. Ma'qul kelib qolsa. 25. Qaysi baraka bo'ldi? Qaysi olindi? Chiqib ketdi. Hozir yana baraka bo'lganlardan bor ekan, shuni ham ko'rsating. Sigara gibrid bo'lgan ekan. Yaxshi. Aka nech pulga olindi? Nech pulga olindi aka? 21 millionga. Zo'r olishdi. Bolasi bu qancha manimcha? 10 ajin. Sotamiz.
Buna bir yarım yoksa ki bulası, buna izin çazı ki satılıbdı. Şivet şikolatları sizler için. Şivet de yine bulasından kursat yine. O kumşuk, sarı kulak, toza şivetlerden. Kemi ki bulası bu kaça? 3. Bolası ne çöylü buldu? Bolası çöylü ne otup kaptı bolası? Yani koşulgen mi Novoski? Yani koşulgen mi yok koşulmagen mi? Yani Novoski koşulgen mi koşulmagen mi? Bu katala boyu yaptı. Yakşı. Yakşı. Kanca sütge veri yaptı sütge? 8 litre sütge. Bolası bu kadar. Aydan açılardınız. Bolazları yaşa gelsin. Üçüncü, ikinci bolazı gel. İkinci bolazı gel. Yaşa. Ne çöldü yapsınız? 22. 22? Hı. Kem bu bol? Soğuda olsa kanca buldu? 18 yarım. 18 yarım milyon soğuda kılıçtı. Üstü gelirse soğuda uğrasa? Hı. Üstü gelirse soğuda uğradı. Boylarım. Tamam var. İşlerim var. Yıkkalarım var. Telefon numara tanımız mı? 91. 91'lik. 044. 79.07. 79.07. Bu katıken abonelerimiz. Yoksa satılıyor abi. 17'nin üstünde yoksa satamız işler. Arkadaşlar. Sağdan anlarım. Kaça? Nere bu lan? Usta? Hangi şey ya? Gülük bir kanak. Uzun bir cahit arası gibi lan. Olası bu ka. Sigir yakışı, halatları zor. Satıldı mı? Abdin eşim oldu. 17. 17 milyon. 17 milyon gibi 300 bin sonuca. 16, 16 milyon 700 ha yine. 16 milyon 700. 16 milyon 700. Hakem bu neçin tuğuş giydi? Neçin tuğuş giydi olası? İkincisi. İkincisi ge 8 litre süt ge. 17 300 ge. Ha, ketti. Jasurbek subordan ko'rsat, bolasi bo'lmasa ham shuni sog'ib ichaylik deganlar. Sizlar uchun ko'rsating mana. Bolasi suboriga bitta tuqqan, novosga qo'shilmagan. Lekin eti boshsiz. Assalomu alaykum deydi. Kallalari shoxlari chiroyli mo. 8 litr suv bor hoja bobo. 8 litr 10 litr beradi. Hoja bolasini olib qoldingizmi? Nima tuqqandi buni oldi? Nima tuqqan bu qotqanmi bo'ladi? Novos tuqqanmidi? Nech bu savdo ko'rdi? 12. 12 ga bermadingiz. Ustiga yursa sotasizmi? Ustiga yursa sotasiz. Ustiga yursa sotilar ekan. 8-10 litr sutiga 12 million so'mga berilmayapti ekan. Mana qaranglar. Yaxshi, zo'r. Bo'yi shu holatda 1.35, 1.40 chiqib qoladi. Jasuruz. Dubobo telefon numar qoldiramizmi? Nomer aytamizmi? Yo'q, sotvorlar. Sotvorlar, ha, bo'ladi. Narximiz juda baxtli bu. Mana ishlar ham yaxshi ekan. Almaka. Ishonali sigirlar oladiganlar uchun ko'rsatib, bolasi buqa. Yonida biroq qonida bola uch boshli odam buqa bo'lgan ham. Yaxshigina bola beribdi, mana. Kallalar shoxlari chiroyli, uzun choqina. Utradan qo'yib beryapti. Ko'rib olasizlar. Ya 8 oylik bo'g'oz ekan. Uchinchisiga bo'g'oz. Uchinchisiga bo'g'oz. To'rtinchisiga bo'g'oz. 8 oylik bo'g'oz ekan. Xonasiga yetib qoldi. Savdo ketyapti. Nechta berishi? 14 million.
14 bordi, yaxshi. Ikkalasimi yoki bittasigami? Onasini o'zi 14 mini. Enasini o'zini 14 mini savdo qilishadi. 8 oylik bo'g'oziga. Hoji bobo, jupiga nech pul bo'ldi? Hoji bobo, ikkalasiga nech pul berishdi? 96 yo'q 14 qilishyapti. 9 million 600 ming so'm bu qachani o'zini? Buni 14 million so'm savdo qilishyapti degan mana. Endi nomer qoldirsam qo'l ushalgan, sotilib ketadi, shuning uchun uzr so'rayman. Bolasi buqa bo'lsin deganlar uchun bolasi buqasidan yana ko'rsatdi do'stlar. O'zimiz jaydarlar, lekin puli yengil. O'zini bolasi buqachani zo'r beribdi. Yaxshi. Bu necha oylik bo'lib qoldi? Ikki oylik buqacha. Necha tug'ishiga? 4-tinchisiga qancha suti bor? 7-8 suti bor ekan. 4-tinchisiga 7 litr 8 litr suti bor ekan. Bo'ylari 1.20dan 1.15 1.20 atrofida orqasidan sal oldik pastroq ekan, orqasidan aytsam shuncha. O'zimiz jaydari sigirlardan do'stlar. Necha pul savdo ko'rdi? 4200 ming. Bermadi. Ustiga odamlar yursa ketadimi? Yaxshi. Nomer aytamizmi? 46. Nechili? 91. 91 46. 71 70. 71 70. Ma'qul kelib qolsa. Qanaqa jaydaralarni olaverasizlar? O'zim mol qilib tarbiyalab katta qilaman deganga birinchisiga bu oz. Chiroyli qora ola sigir. Sen bo'lmaydi bu o'nazincha ko'rsataveraman. 7 oylik bo'g'oz ekan. Bu shu holatda 30 dan balandroq. Birinchisiga zo'r, chiroyli. Ikkita bo'ladi aka. Qonini ko'ruvchi necha oylik ekan mana shu? Bu kuragi bormi yo yo'qmi? Yo'q. Hali kuragi yo'q, ha? Bolasini ko'rishadi. 7 yega oziq oldim ekan. 7 oydan o'tgan dedi. Aka, 12,5 million so'mga olindimi yoki sotilmadimi? Ha, buni aka 2 ga oldim, 12,5 berishdi, 13 berdi deb turibdi. Ha, bo'ldi. 12 million 200 ming so'mga olishdi. 12,5 million so'm savdo qilishyapti ekan, sotilmayapti. 13 million bo'lsa sotib yuboraman deyshapti. Aka, telefon nomer aytamizmi? Nomer qoldiramizmi? Telefon nomer qoldiramizmi? Telefon nomer qoldiramizmi? Telefon. Men shu yerda sotib ketamanda, men olib ketmayman. Ha, mayli, endi mabodo ish qilib olishsa deyman. Shu yerda sotib. Bo'ldi, bo'ldi. Gap yo'q, qol. Bo'lsa. Qol bo'ladi. Xaridori bor, sotilib ketadi deyishyapti do'stlar. Hozir bir yakka to'l berishyapti shu yerda. 200 ming foyda ko'rish turib. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ladi hojay. Yaxshi. Savdoni qaray, savdoni. Necha oylik bor ekan aka? Sotildi. Baraka bo'ldi. Necha pulga baraka bo'ldi? Necha pulga baraka bo'ldi? 12,5 ga necha oylik bo'ldi aka?
Neçə aylıq var? 6 ay götürür. 6 ay götürür. 2 yarım ilə sonra getdi. Bu odadan göstərdim bax ator. Sigalar köp. Ana şu qonacın 3 aylıq boğaz ekan. Boyu 1.2. Jasurus. 1.15 1.20 mana atrofida. Yaxşı. Qancha savdo qilishdi aka? 8.5 ming so'm savdo ko'ribdi. Aka bular bo'g'ozmi? Bo'g'ozmi bular? Necha oylik? 7 oydan o'tgan, Musa 6 oylik bo'g'oz. Nech pulan bo'ldi? 11ga 8.5. Aka nechinchi tug'ishiga? 2-chi tug'ishiga, 3-chi tug'ishiga 11 million so'm 8.5 million so'm savdo bo'libdi. Nomer qoldiramizmi? Nomer. Nomer qoldirmasak-a sotib yuboramiz deyapti. Do'stlar, yo'q. Onajonlardan 10 million so'm savdo ko'ribdi. Mana shu bitta o'zi qora. Onajon yaxshi. Qaysi biri? Bunisi necha pul bo'libdi? 7 million 600 ming so'm bo'libdi bunisi. Bo'ylari 1.15 1.20 atrofida, uni belida nimadir bor, xullas. Bu lekin yaxshi. Uni nayta boshi joyda ekan. Orqalari keng, yelkalari, bo'yinlari yaxshi ekan. Aka necha pul savdo ko'rdi? Necha pul berishdi? 7.5 ming so'm berishdi. 1.5 1.3 qoladi, 10 ajin. Aka necha pul berishdi bunga? 8.5 ming so'm. Sementalga bular gibrid bo'lib qolgan. Oq gibrid, sementalga gibrid. O'zimiz jazaradan sementalni olasiz. Xudo xolasa yaxshi tushib beradigan uzoq chiqadi ulardan. Mol bo'lsa 8.5 ming berishmayapti ekan. Bo'ylari 1.15 1.20 atrofida chiqib qoladi. Bu akam kamerasi. Bo'ladincha. Bu necha oylik bu? Yoshiga to'libdi-da. Qancha? 7.8 ming so'm savdo bo'libdi. O'kam nomer aytamizmi? Nomer qoldiramizmi? Aka 97lik 209 62 00 Hoji aka bu necha pul bo'ldi? 9100 9100 ming so'm bo'ldi. Bu ham o'shani sheriga hozirgi nomerga telefon qilib olasiz. Bu Angus gibrid bo'lgan. 1 yoshli bolachilar bu 15-20. Qaysi savdo bo'lyapti? Qaysi savdo bo'lmi? Mana u savdo. Aka bittaga bo'lmaydi. Ashyo bo'ladi. Qaysi savdo bo'lyapti? 7.350 ming so'm savdo bo'lyapti mana shu bolada. Baraka bo'ldi. Yana bo'ldi. Qanchaga sotdingiz? 73.5 ga? Aka necha pulga oldingiz? Aka necha pulga oldingiz? 350 ming so'mga ana shu hozir sotildi. Bo'ylari 1.15 atrofida. 1.20 ga tortmasa kerak. Endi Alloh bo'ladi yana. Yaxshi sotildi. Necha pul bo'ldi aka? 5.600 ming so'm. Bo'ylari bir atrofida. Sizniki qancha bo'ldi? 5.600 ming so'm. Ha. Yaxshi qonajlar aka. Bu onamiz. Hayzo. Qaysi baraka bo'ldi? 4.5 ming so'm. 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 4.5
Neç pul qaldınız? 51. 5000 100 min so'm qolishdi mana. Birdan baland. 7-8 oylik 10-chilar. Aka, necha pul bo'ldi? Necha pul bo'ldi? 6.300.000 so'm bo'ldi. 7 millionga berdim. Aka, sizga qancha bo'ldi? 67 chiqdi. Bo'ldi, 6.700.000 so'm savdo ko'ribdi. 10-chilar. Borgan sari maydala taraf o'tib boryapman do'stlar. O'zi bilinayotgan bo'lsa kerak. Amaki nech puldan bo'ldi? Savdo bo'lyapti, sardor bo'ldi. Sakkiz yarim million so'mgacha jupiga savdo bo'libdi. Bo'ylari 80-90 atrofidagi o'nadinchalar. Bozor boshi 6.300.000 so'mga berishgan ekan aka, hozir 6.100.000 so'm qilishadi. Sementar. Bu qancha? Xudo xohlasa oz qiprik. Yaxshi olsa. Aka, bu qo'tiriga davo bo'lganmi? Qo'tiriga davo bo'lgan. Nomer aytamizmi? Nomer 91-li 109 06 76. 06 dedim soldi. Assalomu alaykum. Sizni talab qachalar so'raganlarchi mana. Mana bu xonadonlar qaraga do'stlar. Haqiqatan zo'rlar ekan. Bo'yinlari, orqalari keng. Staraza to'ygan ekan, ajoyib. O'zaki 13 millionga bermayapman. 13 millionga bermayapsiz-a? Jufiga. Ozmoz qo'sa sotasizmi? Neç pul? 100 min kan 4 milyon. 100 min kan 4 milyon. Oğun acınca. Dişe bir şey olsa işini bitirin ya. Ozum ozum olsa. Aka, ja bo'lmasa arra qiling, agar ja bo'lmasa. Ja 4 million bo'ladi. Ha, 7 million beramiz. Bu qashalardan ko'rsating. Amaki, nech pul bo'ldi bu? 5 million so'm. Suyaklari buzuq. Yaxshi ekan. Okay, gina mana. 5 million so'm bu qancha? Mana bu qashalardan, olalardan ko'rsating. Bo'ldi, bo'ldi. Bu nech pul bo'ldi savdosi? Aka, 50 oldiga chiqdi. 5 million. Qanaqa parodani bolasi? Rossiyasi. Bolasi bu qancha? 5 million 600 ming so'm bo'ldi. Bo'yi 70-80 atrofida. Aka, nomer aytamizmi? Ayting. 99-lik. 857. 02. 86. Qiziqadigan bo'lsa tushirasizki, bu yerda ham sotilar ekan. Aka, bu olindimi bu? Nech pul? Hozirgi sementda sotiladi. Sigrayna bola ham ketdi. Olinganlar bir qator.
Qirg'iziston shved buqachalaridan ko'rsatdi. Aka, bu qirg'iz buqalarimi o'zimiznikimi? Qirg'izistondan buqachalari. O'zi ustod buni. Ketdi. Bu birinchisi. Beldor. Yaxshi ekan. Bunisi ham mana. Aka, necha oylik bular? 3 oylik buqachalar. Necha pul deyapsiz? 15 kam bor, qancha so'rashdi? 15 ming kam bor, 14 200 so'm savdo qilishdi. Bu 90 dan baland, 1 ga yaqin endi shunaqa. 90 baland, 1 ga yaqin. Yaxshi, zo'r. Aka, nomer aytamizmi? 91 lik. 325. 325. 09:09. 09:09. Bu qachon qarang? Ustdan to'yganda. Yaxshi. Zo'r. Bozoringizni bersin. Ma'qul kiyim bo'lsa olaverasizlar. Bu narigidan murojaat qildim. O'pta sizlardanmi? Qirg'izistondan. Qirg'izistondan. Necha pullardan necha pulgacha bor aka? 10 milliondan kam bor. 10 million. Savdolari qanchadan bo'ldi? 1 dan baland. Savdosi qanchadan bo'ldi? 8.5-9. 5 tasi bitta sanaganga necha pullardan beramiz? 92 dan beramiz. Ana bo'lsa bo'ldi. Gap yo'q. 5 tasi bitta sanaganga 9.2 million so'm narsa berib yuboraman deydi. Qirg'iziston shved buqachalari. Bo'ylari 1 metrdan balandroq, bir atrofida deb olaverasizlar. Yaxshi buqachalar kirganman. Qirg'iziston shvedlaridan sutdan to'ygan buqachalar. Yelkalari, bo'yinlari, orqalari. Hozir nomerlar telefon qilaveringlar. Ma'qul kelib qolsin. Elliklik 585 2233 ustad telefon qilaverasizlar. Boqma buqalardan jipiga. Bo'ylari 1.15 10-15 atrofida. Ajoyib. Boqishga tayyorlar, yemga tayyorlar. Uka, necha pul bo'ldi? Jupiga 19 million so'm savdo bo'ldi. 9 million so'mdan pichaveramiz. Yo'q, 9.5 million so'mdan bo'ladi. 19 million so'm jupiga savdo bo'ldi. Buqachalar. Uzunchoq kallasi hammasi joyida. Sherik. Nomer qoldiramizmi? Ayting. 91 lik. 113. 24-78 bo'lsa ma'qulki bo'lsa olaverasizlar. Yana buqa bor ekan albatta. Amaki, necha pul bo'ldi? Necha puldan? 9.5. Savdosi qancha bo'ldi? 9 million 100 ming so'mdan savdo bo'lyapti ekan. Mana bu qachalar ham. Yaxshi buqalar ekan. Bu 1.10 atrofida, 1.5-1.10. Jasurus. Amaki, telefon nomer qoldiramizmi? Ha, qoldiraman. Ayting. 91 lik. 91 lik. 692. 0477. Yaxshi buqalar ekan. Tavsiya qilaman. Ma'qul kelib qolsa olaverasiz. Qalbishab qoldi, orqasini ham qo'ying. Orqalari keng. Bu bosoradi. Ana bo'lmasa. Qiziq qolib bu. Aka, necha pul bo'ldi? 21.5 million so'm jupiga savdo bo'lishadi. 20-1.15 atrofida ikki xil ekan bo'ylari. Sal pal yem yeb turgan buqalar ular. Yaxshi buqalar ekan.
semiz katta boqman boqilgan bu qadar qatorga ko'rsataylik mana. Oq voj, grifut, qorolalar hammasidan bor. Sarasi semental, sarasi semental, limuzin sarasi limuzin. Aka, oq voj necha pul bo'ldi? Gapiring berim. Ha, aka. Nima qilib berishdi? Qancha berishdi? 37 ming. 38 ming savdo qilishapti ekan, qilgan ekan. Hozirda 37 ming savdo qilishapti. Bu o'sha deringizni ko'rsatdi. 3 tasi bitta. Green Ford va ikkita oq bosh ekan bular. Amaki, olib ko'ramiz sizlardanmi? Bular sotildi. Nech puldan sotildi? Amaki, qanchadan sotildi? 30 17.5 million. Ikkalasimi? Yo, 7tasi. 7tasi 17.5 million so'mdan. Ana bo'lmasa. Xo'p, mashinadan boshlanadimi? 1 2 3 4 5 6 7 tas. Mana shu yetgacha 17.5 million so'mdan sotilibdi do'stlar. Quyuq, suyuq bo'libdi mana. Yaxshi bu qalo olinibdi. O'zini pulni berasan yaxshi. Ichida avli pul ham bor, mana limuzini ham bor, smentalar gibridi ham bor, oq bosh. Xullas. Ana bu ham oq bosh. Narxlar yaxshi. Avlikol bu qalash qovoz olsan avlikollarni ko'rsataylik mana. Bir jup avlikol bu qalash. Bu ham 1.20 atrofidagi. Assalomu alaykum aka. Mashinaga kirsang, syomka qilib beramiz. Ho'p, gap. Birinchisi mehmonman. Aka, nech pulam bo'ldi? Ularda jupiga 36 dan tushib beramiz, deyapsiz. Uchov, ikkov qorayi, bu qizilni 45 millionga beramiz. 1 2 Narik sherigi 3 tasi 45 ga berilmayapti. Bo'ldi. Xo'p. 45 millionga berilmayapti ekan mana shu bitta, ikkita. Mana qizil 3-tinchisiga. Bu ikkitasi 36 ga berilmayaptimi? 36 deyapti. Deyilyapti bu. Sota aytilishi. Lekin sotilmaydi ekan. Mana qarayman. Ketdi. To'da 100 tali avlik bo'lar. Qozog'istondan Qozog'iston orqali o'tishgan bular. Yaxshi. Aka, nomer aytamizmi? Ayting. 90li 390 72 73. 72 73. Olib turib bemalol. Biroq qarasiz bo'laveradi. Do'stlar, mana shu buqamiz. 16 million 700 ming so'm. Savdo bo'ladi. Mana. Ha, ishda yaxshi. Ketdi. Angus qancha chiqdi aka? Aka necha kilo chiqdi? Aka qancha chiqibdi? 440 kilogram. Sotildimi yo sotilgani yo'qmi? 440 kilogram chiqqan. Mana bu qaraylar. To'lganini qaraylar. Nech pul o'xta aka? 7000. Nech pul ham ishlayapti? Qancha? Nech pul ham ishlayapti? 30 nech pul ham ishlayapti? Jupiga bo'libdi da shekilli, ha? 2.10. Nech pul ham o'xta amaki? Aka, qanchaga sotildi?
38 milyon yok 30 bin cemiyiz. 37 milyon 400 bin. 37 milyon 400 bin sonra. Satılıp da. Hazır gibi sağda boyarken. Her vakti onu. Şuraya zaten ne kadar? Yaşı bu kadar. 7 milyon 400 bin. Zor bu. Zor bu. Ama onlar da yaşı. Akeler mi onlar ne işbirliğinden bulup bilmezler mi? Akeler kadın. Akeler bu kadar ne işbirliğinden bulup bilmezsin mi? Yaşı grip onlar leken. Doğrusu. Egalarni topa olmadim. Kichkinasi men tanchalar so'rayotganlar qanisizlar sizlar uchun mana buqachasidan. Sementali buqacha. Qora aka necha oylik bor? Necha oylik? 3 oylik. 3 oylik sutdan to'ygan ha? Ha, xudo xolasa to'ygan. 15 litr emayapti hozir. Hozir hami? Qasa olsa yana qo'shla bo'lar ekan-da 5-6 oy yana 6 oylik emizib qolsak-ku 5-6 oylik. 11 millionga bermadingiz. Bir de ben atıralım köylü geldim ki. 14 kem var diyetler misiniz? 14 milyon kem var. Kaçı kem var siz? Cahsuruz. İyi cahsuruz. Keçe köylüydünüz. 11 milyon kem var. Karok karan karayla bu kaçak. Zor akı. Karay, numara aytamız mı? İşkı bazı ki. Aytayım. 91 lik. 282. 282. 35 00. 35 00. Telefon bulur asana. Sinem tat ok bir. Yaxshi bu qachon kelgan? Yo'q, mana qorinda kelgan. Mana qorinda kelgan sinem tat. Sizga to'ygan. Ha. Telefon qilinglar, Xudo xolasi yo'lda qilib kelishib berishadi. Yana sinem tat bu qachonlardan ko'rsatdi mana. Birinchisi. İkincisi. Şey. Aka bu ne çaylı bular? Ne çaylı? Şuraydı. Ya da Kazakistan'dan ötken simental bu kaçalar. Mesela sultan köyü yana ki. Ne canı var bunlar ileride. Aka ne çaylı yapıyız? 13 milyon 12 yarım milyon sonra şey yaptı. Bir yanımız var. 13 milyon bunusu. 12 milyon yarım milyon sonra bu nasıl böyle yaptı? Satılganı yok. Üstüge yürüp kosa çatı uğramız mı? Üstüge yürüp kosa. Yakışı bu kaçalar ki? Tüyavlar, kellerler, şahlar. 91 li. Hadi 91 li. 111. 111. 76-36. 76-36 dostlar. Telefon kılı uğrasılar. Gel. Kelishan. Nech pul bo'ldi aka? Aka qanchadan bo'pti? Ha, shuni. Sog' bo'l. Turma endi. Torting, torting. Aka nech pul bo'ldi? Ha, 12.5. 12.5 yozsa savdo bo'ladi. Sasal baradan oldik. Aka nech pul bo'ldi? Eşitmedim doğrusu. Neç plan kayıttı? Kaça ge? 5 milyon 700 milyon gece bu gece satılıp da. Aga neç pul buldu? Aga neç pul buldu? He? 9 milyon sonra. Baba 8 oluyor baba. Kelishan. Nech pul bo'ldi aka? Aka qanchadan bo'pti? Ha, shuni. Sog' bo'l. Turma endi. Torting, torting. Aka nech pul bo'ldi? Ha, 12.5 milyon. 12.5 milyon so'rab.
Ustasa bağırana o değil. Ne spil bu oldu? İşitmedim doğrusu. Ne spil hakkı etti? Kaç ege? 5 milyon 700 milyon önce bu kadar satılıp da. Ege ne spil bu oldu? Ege ne spil bu oldu? He? 9 milyon sonra. Bu var 8 oldu bu oldu. Bu kadar koşlar gel, bu kadarımız sortlaşıp bu işlerde. Bana basar. Ne çıkıra çıktı? 500 kilogram. 515 kilogram. 515 kilogram mı maşın uzun? 545 kilogram çıktı. Ana basar. Balık bu okşak ya. Ay şerge. Arazi katardı. Ne çıkıla giren çıktı? Ne çıkıyor 91? 591 giren. Satıldı mı hake bu? Ne çıkıla oldu iş? Hake? 22 milyon sonu alındı. 590 giren çıktı. Hake ne çıkıla oldu? 7 milyon sonu alındı. Aga neç puldan bola quyuyuz yoqa? Bu aga hamma sarf bo'ldi. Neç pulga oldingiz? Ayting. 20 million so'mga olinibdi. Nechta 20 million? Hozir soat qora. To'rttasi 20 million. O'tiribmi? Qaram, bo'lsa soat. Aga neç pul bo'ldi? 4 million 4 million so'm bo'ldi. 16-cha. Qancha bo'ldi aka? 11. 11. Bo'ladimi 16-cha? 4 ta 5 ta suv bor. Bo'ladimi 16-cha 11 million so'm bo'libdi.